Assalomu alaykum hammaga. Soat 5 kam 11 kechasi 9-kun tugayapti. Men bu yerda bitta opani ko'rib qoldim, bir choyxonani oldiga. O'zi Lesdan 3 kilometr qolganda qiynalib chiqolmay qoldim oshxonagacha. Keyin gostinitsasi bor ekan, joy yo'q ekan. Lesdan qiynalib qoldim. Kechaga anu akalarga telefon qildim. Dog'istonlik akalarga brat dedim, men Lesda qolib ketdim, tulki bor ekan, qo'rqdim. Lesda qolib ketdim, iloji yo'qmi menga yordamni desam, bechora 40 kilometr bugun yurgan ekan. 40 kilometrga kelib meni olib kelib, mana opani oldiga tashlab ketdi o'sha dog'istonlik brat. Shu bilan o'zi gostinitsa qidirsam joy yo'q ekan. Mana bitta Shopir aka o'tyaptilar. Ko'rsatamisizlar? Ha, ko'rsat. Mana Shopir akaga iltimos qildik. Opa iltimos qilib, shu qizni men narigi gostinitsaga tashlab ketdi, iltimos qildilar. Hozir ana shu bola baraka topsinlar iloyim. Meni tashlab ketadi o'sha yerga. O'sha sumkalarimni orttirishdilar. Mana ikkalasi yordamlashib, ikki tarafdan ko'tarib mashinaga bir avvallab tiqishdi. WhatsAppga. Plusdan jo'laychi. Shunda rahmat hammaga duoda bo'lib turinglar. Men ketdim gostinitsaga borib, xudo xolasa, nima qilaman, aloqaga chiqaman yana. Moskvadan. Bu opa meni uylariga taklif qildilar, lekin uylari 4 kilometr orqaga ekan. Men o'tib kelgan joyda ekan. Shunga orqaga o'tmayman opa, uzr deb. Oldinga qarab ozgina mana aka hozir olib boradi. Duo qilib turinglar, rahmat. Va nihoyat meni olib kelib tashlashdi. Gostinitsacha bor ekan, pulini to'lab chiqdim. Ruskilarniki ekan. Menga xona berishdi mana. Tadan. Ana shu xonada mana kalitini berishdi. Endi men shu yerda qolaman. Duoda bo'lib turinglar. Juda kech bo'ldi. Mazza qilib bitta yuvunamanda, mazza qilib uxlayman. Yaxshi dam olinglar, sizlarni yaxshi ko'raman. Ertaga nasib bo'lsa davom ettiramiz. Bilmayman qachon turaman, lekin harakat qilaman. Bugun rosa ko'p yurdim, ozgina charchadim. Xudo xolasa ertaga ko'rishguncha. Sizlarni yaxshi ko'raman. Endi hozir buni ko'tarib olib chiqishim kerak, zina bor ekan, hech kim yo'q, bir o'zim. Mayli, omad. Ana aytilgan videoyimni qo'ymaydigan bo'ldim. Qo'yishga arzimaydigan odamlar ekan. O'shaning uchun ko'rib qolishsa meni respekt, rahmat.